O'tgan yili Butun jahon fanlar akademiyasi o'zining tarkibiga yangi 35 nafar a'zolarni saylab oldi. Bu akademiya binosi Italiya shahrida joylashgan dunyo matematiklari xalqaro tashkiloti bo'lib, unga tan olingan o'z ilmiy ishlari bilan yuqori natijalarga erishgan yetakchi fan doktorlar, professorlar taklif etildi. Dunyoning qaysi davlatida bo'lishidan qat'iy nazar arziydigan matematik olimlarni saylab olib, munosib taqdirlashadi. Buni qarangki, 2018 yil Butunjahon Fanlar Akademiyasiga saylangan 35 nafar nomzodlar orasida o'zbek olimi ham bor edi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi qoshidagi Matematika instituti ilmiy xodimi, fizika-matematika fanlari doktori O'tkir Roziqov ana shunday yuksak mukofotni qo'lga kiritdi. O'qituvchining oilasida tug'ilganman. Rahmatli otam juda yaxshi fizik edilar. Fizika o'qituvchisi edilar, o'zi o'qigan maktabda fizika fanidan dars berganlar. Endi o'sha yoshligimda o'sha bog'chaga borgan paytlarimdan boshlab otamni o'sha o'zlari qanday o'qiganlarini gapirib beradilar-da. O'sha Buxoro universitetining fizika fakultetida eng aloqchi bo'lib o'qigan ekanlar. O'shanda keyin otamni 1-kursni bitirganlardan keyin armiyaga chaqirishgan ekan. Birinchi kursda shunday yaxshi o'qigan ekanlarki, bir yildan keyin qaytib kelgandan keyin hali sakrash qilishgan ekanki, shu bu student juda yaxshi o'qigandi. Agar 2-kursga o'tilgan fanlarni hozir topshira olsang, biz seni bir yilga sakrash qilamiz deyishgan ekan. Otam o'shanda o'sha 2-kursda o'tilgan fanlarni tez o'qib, hammasini imtihonlarni 5-ga topshirib, o'sha sakrash qilgan ekanlar. Juda yaxshi o'qigan, a'lo baholarda o'qiganlar. Keyin o'sha maktabda ham juda yaxshi dars beradilar fizikadan. O'zimga ham 1-2 yil dars berganlar fizikadan. Keyin endi maktabda o'zi hamma fanlarni o'zim a'lo baholarda o'qishga men ham harakat qilganman. O'tkir Roziqov bolaligidanoq matematikaning turli masalalariga qiziqar, kichik-kichik kitoblarni o'qib borardi. Bir qiziq voqea esimda qolgan. Sinfdan tashqari o'qishga juda qiziqardim. Masalan, o'sha paytlar hech nimaning o'zi nima degan kitobni o'qiganman. Bu vakuum haqida. Keyin Perelman degan avtorning qiziqarli geometriya, qiziqarli algebra, qiziqarli matematika degan kitoblarni o'qib, o'sha paytning o'zida maktabda o'qib yurgan paytlarimda juda matematikaga qiziqishim oshgan. Chunki qo'llanishni ko'ribdi. O'shanda ikkita qiziqarli misol keltiraman. Birinchisi o'sha ovqatlanib o'tirganimizda otam fizika fandan malaka oshirishga bordilar nimaga? Buxoro universitetiga. Keyin mahalliy maktabda o'qib yurgan paytlarim edi. Keyin aytdilarki, bir qiyin masala aytishdi malaka oshirish paytida. Ikkita antenna balandligi berilgan. Shu ikkita antennani yer yuzida universitet sharida qaysi joylarga qo'ysak, orasini qancha masofada qo'ysak, birinchisidan to'lqin ikkinchisiga yetib keladi degan masala qo'yishdi. Desalar, shuni men og'zaki yechganman o'shada. Ovqatlanayotgan paytimizda og'zaki yechganman. Qiyin masala, javob haqiqatan shunaqa chiqadi. Qanday eshitding deganlarda, o'shada Perelmanning qiziqarli geometriya kitobida shu masala bor edi. Unaqa antenna qilib tushuntirmagan. Aytganki, agar odam bo'yi, masalan, 1.5 metr bo'lgan odam cho'lda tursa, shunday qarasa qancha uzoqlikni ko'radi degan savol bor edi. Ya'ni cho'l hech narsa oldini to'smaydi. Yer dumaloqku. Bunday qaraganda necha kilometr uzoqlikni ko'rasiz degan savol bor edi. O'shani Perelmandagi o'sha formulani esimga keltirib, ikkita antennaning uzunliklarini ayirib bir-biridan, o'sha formulaga qo'yib og'zaki aytdimda javobini. O'tkir Roziqov kutilmagan savollarga bir zumda javob topib, ko'pchilikni hayratga solishni ham yaxshi ko'rardi. O'zimni tog'am magazinda ishlaydi. Bir kun yordamga chaqirdi. O'sha nima paytda o'quvchilik paytida yordamga chaqirdiki, bir kamaz tuz kelgan, uni tushirish kerak. Shunga yordam bergin deb. Borsam, o'sha kamazchi aytibdiki, bu 4 tonna deyapti. U qadoqlanmagan tuz. Shunday kamazga solib olgan, kilolik tuzlar bo'ladi-ku, hozir ham bor menimcha. Keyin endi shofyor aytibdiki, bu 4 tonna. Magazinda u 4 tonna kamaz bilan birga o'lchaydigan nima yo'q, tarozi yo'q. Uni qanday tekshirib olish kerak? Keyin aytdim, to'xtalaman, o'lchab beraman buni dedim. Kamazdan tushirmasdan. Uni ham o'sha Perelmanning kitobidan o'qigandim. O'shani olib, o'sha hajmlarni hisoblash nimasi bilan olib, o'sha bir kichkina hajmni o'lchash mumkin bo'lgan kichkina idishchaga tuzni solib, o'sha hajmlida qancha tuz ketishini topib,
keyin kamazni nimasini o'sha yukxonasini o'lchab hajmini proporsiya qilib topdimda qanchaligini. O'sha taxminan 3 tonna 800 kilogram chiqdi. Men aytdim mana shunaqa chiqdi. Endi kamaz ustida tekismas-ku to'z. Shuning uchun shundan keyin tushirganmizda. Mana qarang qanchalik matematikaning kuchini. Agar shuni bilmasa, masalan, magazinchini maydalab, paqirlab o'lchasa, 4 tonna chiqmasa, qaytib ortib bersa, masalan, qancha qiyinchilikda matematikaning kuchini ko'rganmanda. Endi u Perelmanning kitobida boshqa qiziqarli narsalar ham bor edi. Masalan, uchib ketayotgan samolyotdan o'zingizgacha bo'lgan masofani hisoblash, o'sib turgan daraxtni og'irligini hisoblash, kesmasdan og'irligini hisoblash. Mana shunaqa qiziqarli narsalarni ko'rib, rosa qiziqishib oshgan matematika faniga. Juda yosh bo'lishiga qaramay, turli olimpiadalarda qatnashib, matematika fanidan yuqori natijalarni egallagan edi. Hamisha qayerda biror imtihon yoki olimpiada bo'lsa, ustozlari faqat O'tkir Roziqovga ishonar. U esa bu ishonchni oqlab, yuqori o'rinlarni qo'lga kiritib kelardi. Keyin o'zim maktabda menga matematikadan dars o'tgan ustozim Sulton va Mayram opa. O'sha 5-sinf sinfdan boshlab dars o'tib kelganlar, o'sha kishilar juda qiziqtirardilar, chunki men bunaqa har xil qiziqarli narsalarni o'tkazgandan keyin men o'sha sinfda o'tiladigan darslarda bolalardan oldin turardim, yurardimda, o'tilgan temani tez tushunib olardimda, keyin o'sha ustozim Sulton va Mayram opa doim o'zlari bilan qo'shimcha misollar olib kelardilar, menga partamlisga misolni qo'yib, keyin dars boshlardilar. Ma'lum misollarni ishlab o'tirardimda, bolalarga boshqa narsalarni o'tib nima qilardilar shu darajada. Keyin olimpiadaga ham qatnashganman. O'sha yoshligimda maktab olimpiadalarga qatnashardim. O'zi hozir ham kimdir menga kelib studentlar keladi, talabalar kelib, sizga shogird tushmoqchiman desa, talabamisan, nechinchi kursan, birinchi, ikkinchi kurs. Bo'lmasa deyman, oldin olimpiadaga menga o'rin berasan, olimpiadadan. Keyin men olaman deyman. Chunki olimpiada bahona pishadi-da odam. To'g'ri, bu matematika institutiga aspirant bo'lib kelishimdan oldin ancha o'zimni tayyorlagandim. Kelganda, aspiranturaga kelganda men уже yangali ochiq masalalarni yechishga tayyor bo'lib kelganimda, shuning uchun aspirantura 3 yillik bo'ladi odatda. Men 1,5 yilda himoya qilganman. Fizika matematika fanlari doktori, professor, Butunjahon fanlar akademiyasi akademigi O'tkir Roziqov matematika sohasida faoliyat yuritayotgan yetakchi olimlar qatorida turadi. Saramaski ustozimiz O'tkir aka deyarli 1 yil davomida 2-3 marta xorij safarlariga chiqib turadi, ayniqsa Yevropaga. Yevropada ham O'tkir akaning aloqalari yaxshi. 2018 yil butun dunyo fanlar akademiyasi deb tarjima qilsak bo'ladi. Tomonidan O'tkir akaning dunyo miqyosidagi olim sifatida tan olinishligi mana shu gaplarni alohida isboti bo'lsa kerak deb o'ylayman. U matematik analiz, algebra va ehtimollar nazariyasining zamonaviy usullari bilan fizik, biologik sistemalarning termodinamikasi nazariyalarini taqqoslab, ularni tabiiy fanlarga qo'llashda yuksak natijalarga erishgan matematik olimdir. Temperaturaga qarab o'zgarishi bor. Masalan, temperatura 0 gradusdan past bo'lsa, suv muz bo'lib turadi. 0 gradusga kelgandan keyin holati o'zgaradi. Suvga o'tish boshlaydi. Keyin 0 dan oshirgan sari butunlay suvga o'tadi. Keyin yana bora-bora 100 gradusga borganimizdan keyin suvdan bug'ga o'tadi. Mana shu termodinamika deyiladi. Ya'ni temperaturaga qarab o'zgarishi. Bizni o'rganayotgan masalalarimiz ham suv emas, lekin fizik sistemalarda mana shu temperaturaga qarab holatlarni o'zgarishini o'rganamiz. Bunda matematikaning o'sha matematik analiz, o'lchovlar nazariyasi, ehtimollar nazariyasi, algebra va boshqa yo'nalishlarni qo'llab, biz aslan fizik masalalarini yechamiz. O'sha fan nomzodlik dissertatsiyam ham, keyin fan doktorlik dissertatsiyam ham shu mavzuni atrofida bo'lgan. Undan ham qizig'i, nima? Termodinamika ham bor biologiyada. Timsonning tuxumi haqida men ko'p gapirganman, televizorda oldin chiqqanimdan. Timsonning tuxumini salqin temperaturada saqlasangiz, bolasi qiz tug'iladi. O'sha tuxumni o'zini issiq temperaturada saqlasangiz, o'g'il tug'iladi. Bu termodinamika, ya'ni temperatura o'sha tuxumni ichidagi nimani o'sha bolasini jinsini o'zgartirib qo'yarkan-da temperatura. Shu darajada shunaqa bir qiziqarli biologik model bor ekan. Shularni matematik isbotlash. O'zi bizni asosiy masalamiz fizika masalalarida ham, biologiya masalalarida ham fiziklar va biologlar tajriba bilan ko'rsatadigan natijalari bor. Tajriba qilib ko'radi ular. Masalan, o'sha timsonnikni ham ular tajriba qilib ko'rgan. O'tkir Roziqovning 152 ga yaqin ko'plab ilmiy maqolalari,
monografiya va to'plamlari chet el nashriyotlarida chop etilgan bo'lib, bugungi kunda Yevropa, AQSh, Xitoy va boshqa yetakchi davlatlarning yirik kutubxonalaridan joy olgan. O'zbekiston Milliy universitetining mexanika matematika fakultetida matematika yo'nalishida 2-chi kursda o'qirdim. Aniqrog'i 2006-yilda. O'shanda bizda O'tkir Abdullayevichning yana bir shogirdlari bizga dars berardi algebra fanidan. O'sha kishi aytardiki, "Sen o'sha fanlarni yaxshilab o'qiyvergin, men seni yaxshi domlalar bilan tanishtirib qo'yaman. O'zingga mos, o'zingga to'g'ri keladigan shunaqa domlalarni tanishtiramanki, keyingi faoliyating ham yaxshi davom etadi" degan mazmunda gapirgandi. Keyin o'shanda 2006-yil, adashmasam, noyabr-dekabr oylari edi. Matematika institutiga olib keldi. O'tkir akaning oldiga olib keldi. Mana shu o'zining kursini eng oldi anaqa o'quvchilaridan, studentlaridan biri shogirdlikka olsangiz yaxshi bo'lar dedi. Eng qizig'i u o'sha Erkin aka o'sha paytda menga shunaqa tayinlab qo'ygandiki, O'tkir aka seni sinab ko'rish mumkin. Bir narsalar berib ko'rish mumkin degan. Endi men o'zimcha o'tiribman, xayolimda har xil narsa nimani so'rab qolar ekan, qaysi fandan so'rar ekan, nima bo'lar ekan deb o'zimcha o'ylab o'tiribman. O'zimcha tayinlab o'tiribman. Endi har holda to'g'ri, universitetimizda ham professorlar va boshqalar bor. Birinchi marta ko'rgan odam bilan tanishib qolish bo'ladi. O'shanda o'zimcha ichki tayyorlanib o'tiribman, keyin O'tkir aka chaqirdi-da, bitta maqolasini berdi, qo'limga shuni ko'rsatdi. "Qarab o'tiring" dedi. Endi 2-chi kurs talabasi, hali endi 2-chi kursga o'tgan talaba odatda hali unaqa maqolalar bilan emas, asosan o'quv darsliklari bilan tanishadi. Bir qarab ko'rsam, tushunarli, unchalik kerak emas. Keyin O'tkir aka chaqirdi. "Qani nima ekan, shunaqa nima fikringiz bor?" dedi. "Mana mana shunaqa ishlar qiling" ekan. "Men bu yerda bu narsalar qaralyapti" deb o'zimcha fikrim bildirganimdan keyin O'tkir aka "Yaxshi" dedi. To'g'ridan to'g'ri hech narsani so'ramasdan birdaniga menga masala qo'yishni boshladi. Men ikkilanib qoldim. Bu hozir masalani qo'ydi, masalani tushungandek bo'ldim, ketdim. Oradan bir hafta o'tyapti. Bir haftadan keyin yana ko'rishdik O'tkir aka bilan. Unda hozir ham davom etib keladigan seminarlarimiz bor. Institut matematikada ham, matematika institutimizda ham bo'ladi. Har payshanba kuni bo'ladi. Payshanba kuni keldi. "Ishlaringiz qanday ketyapti?" degan mazmunda ko'rishdik. "Mana shunaqa yaxshi natijalar oldim, mana bunaqa deb ko'rsatyapman." Domla aytayaptiki, "Yaxshi. Lekin men kutgan haligacha, misol uchun, bilimimni sinab ko'rish, boshqa narsalar bo'lmayapti. Men keyin bilishimcha, O'tkir aka shunaqangi inson psixologiyasini ham yaxshi biladigan odam ekanki, balki odamni yuziga, ko'rinishiga, fikrlashiga, birinchi gaplariga qarab turib, kimni qanaqa darajada ekanligini bilib olar ekan-da. Bevosita ustozimni ko'magi, maslahatlari yordamida mana yaqinda o'sha fizika matematika fanlari bo'yicha falsafa doktor dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qildim. O'tkir Roziqov tomonidan olingan natijalar xalqaro miqyosda yuqori baholanib, u ko'plab universitetlar, ilmiy anjumanlarga ma'ruzachi sifatida taklif qilinib kelinmoqda. 2016-yili Ispaniyaning Granada universitetida, 2017-yili Shvetsiyaning Geneva universitetida, 2016-2019-yillarda Angliyaning Leeds, Warwick universitetlarida, 2015-yili Fransiyaning Parij universitetida, 2011-yili Germaniyaning Bonn universitetida, 2002-yili Angliyaning Cambridge universitetlarida, 2009-yili Pokistonning Lahor universitetida o'tkazilgan xalqaro anjumanlarda qatnashib, qiziqarli va mazmunli ma'ruzalari bilan chiqishlar qilgan. Ilmiy ishlarim dinamik sistemalarga bag'ishlanganlar bor. Bu vaqt bo'yicha dinamika. Fizikada bizda temperatura bo'yicha dinamika bo'lsa, endi vaqt bo'yicha dinamika. Ya'ni avloddan avlodga o'tganda biologik populyatsiyada holatlar qanaqa o'zgaradi? Masalan, qanaqadir kasallik bor. Genda, o'sha gen injineriyaga qo'llanadigan nazaralarda avlodiga qanaqa o'tadi shu kasallik degan nima? Shu masalalarni fiziklar yoki biologlar tajriba bilan ko'rgan narsasini biz matematik asoslar berishimiz kerak. Teorema qilib isbotlashimiz kerak. Nima uchun masalan suv 100 gradusda bu holatdan bu holatga o'tadi? Buni tagida qanaqa nazariya yotibdi? Bizni qiladigan ishimiz shu. Ustozim professor O'tkir Roziqov bilan birinchi marta bir necha yil oldin Tarash davlatida Tres shahrida joylashgan ICS binomi xalqaro markazida o'qib yurgan vaqtlarimda uchrashganman. O'sha O'zbekiston Respublikasidan ilmiy xodim bo'lib borgandi. O'shanda birga o'qilgan abitga birga tushlikka birga chiqqanimizda qiziqib menga savol bera boshladi topologiya va algebra topologiya fanlaridan.
keyin savollarga javob berganimdan keyin bir mamnuniyat bilan bir boshqacha qaray boshladi. Men ham u kishiga bo'lgan hurmatim o'sha paytda juda ham oldin ham taniyardim, lekin o'sha paytda yanada oshdi, chunki hayratlanganim oliy maktabning zamonaviy sohalar bilan ham juda bir yaxshi tushunishi, qiziqishi bilindi menga. Keyin o'sha xalqaro markazi muvaffaqiyatli o'tgandan keyin domla bilan bog'landim. Email orqali bog'landim, shu siz bilan shug'lansam maylimi deb. Keyin taxmin qilib turdim, shu domlani bilaman, gips o'lchovlar bilan shug'lanadi. O'sha sohada bir masala qo'ysa kerak deb o'ylagandim, lekin birdan u kishi so'rab qoldiki, shu xalqaro markazda qaysi fanlardan qanday baho olgansiz, shu haqida menga ma'lumot bering deb qoldi. Keyin men baholarimni yuborgandan keyin birdan masala qo'ydi, dinamik sistemalar sohasida masala qo'ydi, hayratlandim. Keyin juda bir qiziq masala qo'ydi, biologik muammolar bilan bog'liq bo'lgan masala qo'ydi. Keyin birdan tushundimki, demak bu kishi shunday bir domlaki, u ko'plab sohalar bilan shug'lanadigan, sohalar kelishmasi bilan shug'lanadigan, tadqiqi keng bo'lgan muammolar bilan shug'lanadigan buyuk matematik ekanligiga iqror bo'ldim. 2015 yili fizika matematika fanlari doktori O'tkir Roziqovning tashabbusi bilan Fransiyaning Marsel shahrida nazariy fizikaga oid ilmiy konferensiya tashkil qilindi. Bu konferensiya ham o'zbek matematika fani ovozini, o'zbek olimlarining salohiyatini dunyo hamjamiyati oldida yana namoyon etdi. yil kuzidan 2018 yil yozigacha Birlashgan Arab Amirliklarida bo'ldim, universitetda o'sha yerda ishladim. Bu yerda ishlashimga ham sabab albatta O'tkir akaning xizmatlari beqiyos. Keyin o'sha yerda aytadigan bo'lsam, universitetning yotoqxonasida turardim. Universitetning yotoqxonasida tursam, yon qo'shnim, endi meni xonam alohida, yonimdagi qo'shnimda bir ko'rinishdan endi anaqa o'xshaydi, o'zimizni ruslarga o'xshab ketadigan odam. Birinchi gaplashib ko'rdim, inglizcha gaplashib ko'rdim, gapiryapti. Keyin bilsam, u ukrainalik odam ekan. Keyin ruscha gaplashib boshlanib ketdi-yu, keyin so'rab qoldi, qayerdansan, O'zbekistondanmi? O'zbekistondansan, nima bilan shug'ullanasan? Mana shunaqa sohada shug'ullanaman. Kimni shogirdisan? Roziqov O'tkir ekan desam, Roziqov O'tkirmi dedi. Ha, desam, taniyman dedi. Qayerdan taniysan desam, birga uchrashganmiz, ko'p anaqalarda konferensiyalarda, simpozionlarda birga bo'lganmiz dedi. Keyin O'tkir aka haqida undan ham iliq fikrlar eshitganimdan keyin yanada o'zi balki bu narsani xuddi mehrni, muhabbatni yana oshdi deyish balki noto'g'ri bo'lar-u. Qandaydir o'zimda faxr yana tuyg'usi paydo bo'ldi, chunki umuman dunyoning boshqa burchagiga boryapman. Boshqa burchagiga boryapman-u. O'zbekiston haqida balki tasavvurga ega emas odamdir-u, bilmayman, lekin ustozimni taniyapti va o'sha orqali bizning davlatimizni taniyapti. O'zbekiston haqida O'tkir aka orqali alohida fikri bor. Ya'ni O'zbekistonda matematikasi bor, u yerda mana shunaqa ustozlar bor va shogirdlari ham shuni davom etib kelyapti degan fikr bildirib o'tganligi uchun birinchidan o'zbekligim va ikkinchidan O'tkir akaday ustozga shogird bo'lganim uchun alohida faxrlanib ketdim. Fizika matematika fanlari doktori O'tkir Roziqov turli bahsli masalalar, murakkab teoremalari haqida miriqib so'zlashni, suhbatdoshlariga ham turli masalalar bilan murojaat qilishni yoqtiradi. Chet elliklar ba'zida ismimni so'raydi. Ismimni ma'nosi nima deydi? O'tkir nima degan desa, sharp deyman-da. Sharp, tez degan desa, mosakan ismi o'zingga deydi. Shunda shu maqtov bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shu, ya'ni hali borganda men faqat fizikani o'sha o'zimizni masalamiz bilan emas, bir tanaffusda kofe ichayotganda boshqada doskani oldiga turib, ularga har xil qiziqarli narsalarni gapirib beraman-da. Men matematik bilan haqida gapiraman. Men periodik sonlar haqida gapiraman. Men bunaqa nimadan tashqari o'sha o'tayotgan masalamizdan tashqari qiziqarli narsalarni gapiraman-da. Shuning uchun hali ko'rgazvaring nima deb qadi. Bir Italiyaga borganimda yaqinda o'sha nazariy fizika markazi bor u yerda. O'shanga borgandim. O'ta dinamik sistemalar shug'ullanadigan nima bor? Professor Luzatto degani bor. O'sha bilan o'tirib kofe ichib o'tirganimizda u ham aytdi, shu bitta qozog'istonlik akademik ham bor edi, Jumadillayev. Uchovimiz o'tirib kofe ichib o'tirganimizda men algebradan ham ishlarim bor, boshqa sohalardan ham ishlarim bor. O'sha ham aytdiki, shu O'tkir juda ko'p sohalarda ishlaydi deb, nimalari ko'p deb, hali yo'nalishlari ko'p deb, hali qozog'istonlik akademikka u mani nimamni aytib berdi. Bu algebradan ham ishlaydi, analizdan ham ishlaydi, ehtimollar ham ishlari bor, matfizikadan ham ishlari bor, dinamik sistemada ham bor. U o'zi dinamik sistemachida. O'shanaqa qilib o'shada maqtab qo'ydi.
O'tkir Roziqovning bir necha chet ellik olimlar bilan hamkorlikda, ham mualliflikda ko'plab kitoblari nashr etilgan. Masalan, AQSh, Germaniya, Italiya, Fransiya, Chili, Yaponiya, Buyuk Britaniya kabi davlatlarda chop etilgan maqolalari jahon matematiklari tomonidan qo'llanma va tezis sifatida foydalanilmoqda. Bundan tashqari, ko'pincha chet ellarga borsa ham, ko'proq nazariy fizika markazlariga boryapman. Masalan, Fransiyaning Marsel shahrida nazariy fizika markazi bor, unda mana qildim. Necha marta borib, o'sha hamkorlikda ilmiy ish qilganman. Undan tashqari, Italiyaning La Sapienza universitetining fizika fakultetida borib, fiziklar bilan birga ishladim. Va boshqa ko'p davlatlarga borganimda ko'proq fiziklar bilan. Men yaqinda Germaniyaga boruvdim, Bochum shahrida. U yerda professor Kulske bilan ishladim. U ham aslan fizik o'zi nimasi. Matematika fakultetida ishlaydi, asosiy masalalari fizika masalalariga olib boriladi. O'sha fazasini almashishi deyiladi fizikada. Bir holatdan ikkinchi holatga o'tish. Lekin metodlarimiz hammasi albatta matematika. O'tkir Roziqovning qo'lga kiritgan yutuqlari yuqori baholanib kelinmoqda. 1995 yili Yaponiyaning Toshkentdagi elchixonasi mukofoti, 2009 yillarda Butunjahon Fanlar Akademiyasining yosh olimlari uchun ajratiladigan grantlarini ham qo'lga kiritgan. Ustozimizni tilni zo'r bilishiga havas qilaman. Va o'zini har bir qilayotgan ishini doim his qilib, uni tatbiqiy masalalar bilan bog'lab, har bir matematikada nazariy olingan nazariy xarakteriga olgan natijalarini hayotda tatbiqlarini ko'rishga harakat qiladilar. Men bu sohalarga juda ham qattiq havas qilib, keyin chet ellar bilan hamkorliklari yuqori. O'zbekiston uchun yaxshi xizmat qilyaptilar. Mana hozirgi kunda ko'plab shogirdlarni yetishtirib chiqaryaptilar. Monografiyalarni yozyaptilar. Bu tomonlarga juda ham qattiq havas qilaman. Hozirgi kunda Fanlar Akademiyasi qoshidagi matematika institutida ko'plab shogirdlarni atrofida birlashtirib, fan sohasida erishilgan so'nggi natijalar haqida qizg'in suhbatlar olib bormoqda. Albatta bizlarga aytib beradi, ayniqsa mana shu qaysi sohalar qanday rivojlanyapti, ayniqsa biz tanlagan yo'nalishlar qay darajada rivojlanyapti, qaysi mamlakatda, qaysi universitetlarda, qaysi donlar mana shu sohalarda ish olib boryapti, qanday ish olib boryapti, albatta bizlarga mana shu haqida bir o'rgatadi. Lekin bizni matematika jamiyati, bizni O'zbekiston matematikasini olimlari, ayniqsa mana akademiklarimiz, mana Susan Shavkat Abdullayevich, ular unaqa jurnallarda maqola chiqarsak tan olmaydilar. Albatta impact faktorli jurnallarga maqola chiqarish kerak. Impact faktorli jurnal ular tekin chiqaradi. Lekin rosa nimadan o'tkazadi maqolani. Yaxshi rosa kamida 3ta recenzentga beradi, boshqa qiladi. Impact faktor degan narsa shunaqa narsaki, o'sha siz chiqarayotgan o'sha jurnalni qancha ko'p odam o'qiydi. O'sha impact faktori qancha yuqori bo'lsa, demak bu maqolangiz ko'pchilikka, dunyo bo'yicha ko'pchilik o'qiydigan. Masalan, hozir fan doktori bo'lish uchun masalan impact faktorli 5ta maqola talab qilinyapti bizda. 5ta shunaqa chet elda impact faktori bor jurnalda maqola chiqarish talab qilinyapti. O'tkir akani bevosita o'zini aloqalari yordamida meni chet ellarga ham chiqishimga yordam bergan. Misol uchun Malayziyaga borishimga O'tkir aka o'zini aloqalari yordamida shu tanishlariga mana shunaqa shogirdim bor, birga ishlasang bo'ladi degan mazmunda xat yozganda, ular ham mayli deb chaqirishgan va o'sha birinchi chaqirish yordamida o'sha yerda ishlab yurgan paytimda ham O'tkir akani o'quvchisi ekanligimni esimdan chiqarmagan holda O'tkir akani haqiqiy shogirdligini bildirish uchun u yoqda uyaltirmaslikka harakat qilganman va shukrki hozirgacha yaxshi munosabatda adiy qilishadi, yozib turishadi va chaqirishadi ba'zida. O'tkir Roziqov rahbarligida 9 nafar fan nomzodi, 2 nafar fan doktori o'z dissertatsiyalarini munosib himoya qilgan. Bundan tashqari, bir necha fan doktorligi va falsafa doktorligi uchun ham ko'plab shogirdlarni tayyorlashda davom etmoqda. O'tkir akani alohida matematika maktabini davomchi sifatida biz ham matematikani bayrog'ini yuqoriroqqa olib borishimiz kerak va mana shu odamiyligini, ya'ni o'sha boshda aytib o'tgan naqlimiz
odam bo'lish qiyinroq degan naqlga har doim amal qilishimiz kerak. Bunda bizga albatta ustozimiz o'rnak bo'lib xizmat qiladi. Imonda shunaqa tushkunlik holat paydo bo'ldi-da, domlani oldiroq keldim va aytdimki, domla, men o'zimni qiynalyapman, shu bundan matematik chiqmasa ekan shekilli. Men endi qayta boshqa chiqmoqchiman deb aytsam, domla aytdi, inson olim bo'lish uchun insoniyat uchun ma'lum bo'lgan barcha narsani bilishi zarur emas. Ammo insoniyat uchun noma'lum bo'lgan nimanidir bilishi zarur degan gap aytildi-da. Bir haftadan keyin yana shu o'zimga bergan masalalarini o'zini o'rganishni boshladim atrofdagi ba'zini emas. Va shu bir haftalarda o'zimni birinchi natijamni olib domlalarga yorg'iz bilan kelyapman. Shu mana shu dinamik simlar hozirgi kunda juda kam o'rganilgan, ayniqsa chiziq bo'lmagan dinamik simlar yuqori o'chiqlar. Chiziq bo'lgan dinamik simlar bo'yicha ko'plab mishalar borilgan, lekin masalan chiziq bo'lmagan operatorlar dinamik simlar shug'ullanish juda ko'p xalqaro olimlarning kerak bo'lsa ilmiy ishlarda muammolar yuzaga kelyapti. Chunki umumiy nazariya yo'q. Har bir masalada boshqacha bir yondashish kerak. Asl alohida bir nazariya yaratish kerak. Birga ishlayapmiz mana hozir xayrning hayratlangani shu mana g'oyalar berishi, chiroyli g'oyalar berishi, aktual g'oyalar berishi bilan hayratlanayapman. Xalqimizda yaxshi naql borki, aytishadiki, olim bo'lish oson, odam bo'lish qiyin. Yo, to'g'ri, olim bo'lish aslida oson ish emas, lekin odam bo'lish undan ham qiyinroq. Shuning uchun ham aynan shunaqa naql bildirilgan xalqimiz tomonidan mana shu fikrni isbotini aynan o'tkir akada ko'raman ustozimizda. Sababi o'zini bilimidan, o'zini erishgan cho'qqisidan kibrlanib ketdi. Hatto shogirdlari bilan oramizdagi yosh 10 yosh, 15 yosh, hozir kelayotgan shogirdlar bilan 20 yosh, hatto o'zini farzandi bilan teng bolalar bilan ham shunaqangi yosh bolalarcha kerak paytida muomala qiladiki, odam hayron qoladi. Biz o'rganishimiz kerak bo'lgan xislatlar juda ko'p. Fan jihatidan qattiqqo'l, to'g'ri. Albatta bergan masalasini, ishlarimiz qanaqa ketgan so'rab turadi, lekin insoniy munosabatlar jihatdan, ya'ni inson hayotda yashar ekan, baribir tabiiy kasb alohida-yu, ijtimoiy munosabatlar alohida narsa. O'tkir akani ijtimoiy munosabatlardagi o'zini tutishi bizga hammamizga o'rnak bo'ladigan narsa. Maqsadlarimdan biri yoshligimda mana bobom yordamida qolgandik, nimadir qilgan ishlarimiz bo'yicha yaxshi qilgan ishlarim bilan tarixda qolib ketish maqsadim bo'lgan. Ustozim shu menimcha shunaqa inson deb bilaman, chunki shuni yozgan asarlari hozirgi kunda dunyoni 200 dan ortiq ilmiy markazlarda, kutubxonalarda joy oldi va ustozini juda dunyoda ko'plab mamlakatlarda yaxshi qattiq hurmat qilib doim kutib olishadi, borib keladilar. Shu insoniyat uchun qilgan xizmatlari menimcha bundan bir necha yillardan keyin ham albatta doim eslab yuriladi. Shu tomonlarga juda qattiq havas qilaman. Yana yaqinda bitta jurnalda maqolamiz bor, yuborgandik nima bilan? O'sha germaniyalik olimlar bilan Kulski va Kisel degan ikkita odam bilan birgalikda maqola yuborgandik. Jurnalga yuborgandan keyin 20 kundan keyin nima keldi? Taqriz keldi. Taqrizda yozibdiki, avtorlardan bittasi well-known expert, ya'ni juda taniqli ekspert bu sohada deb menga silka qilyapti, meni kitobimga. O'sha gips o'lchovlariga bag'ishlangan monografiyam chiqqan. O'sha monografiyamga nima qilyapti? Bu shu sohani o'sha taniqli mutaxassis yozgan, bitta avtorlarda shunaqa degan uchun hali maqolani uncha anoqmasdan o'tkazib yuborishdi-da jurnalga. O'sha maqola chiqdi ham. O'sha impact factor baland jurnalga, Journal of Statistical Mechanics degan jurnalda 20 kun ichida qabul bo'lib, olib chiqdi ham kecha keldi o'zi fayli. Ya'ni xudoga shukr, mana bu ilmiy ishlar, mana bu kitoblar, maqolalar bilan tanilganim nimasi endi o'zim ham e'tirofni bilyapman, eshityapman-da. O'sha aslan chet ellar nimalardan. Endi o'zimizdagi e'tiroflar albatta ko'p. Mana shu sizlarni meni hozir olayotganlaringizdan bitta bizni nimamizni tan olish, to'g'rimi? Mana bu har xil mukofotlar oldim, mana davlat mukofotlari oldim. Bular o'zimizda tan olinishidan tashqari chet elliklarniki ham yana ham qadrliroq, chunki u darajaga erish oson emas-da. Shuning uchun uch nafar farzandni tarbiyalab voyaga yetkazayotgan ota sifatida oilada o'rnak bo'lishga intiladi. Biz esa
O'tkir Roziqovdek kuchli, salohiyatli olimlar bilan haqli ravishda faxrlanamiz.